keyin bozor bo'yva nasiba 40 yoshdaman. Sog'lig'im juda ham yomon edi. Oyoqlarim, tizza bo'g'imlarim mana juda ham qiynirdi. Jig'ildon qaynashi, holsizlik. Hozir Viviron kompaniyasi bilan tanishib, mana shu Viviron kalsiylarini, koenzimni ichib, juda ham o'zimni yaxshi his qilaman. Jig'ildon qaynashi, o'tqopim og'rishi, tizza bo'g'imlarim og'rig'idan xalos bo'ldim. 2 oy davomida ichmaman. Xudo xolasa 6 oy davomida ichishni o'zimga qaror qildim. Viviron kompaniyasini O'zbekistonga olib kelgan xodimlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularga kattakon rahmat.